Nima qilyapsan? Qo'yib yubor. Bo'lishi mumkin emas. Men buni juda ham orzu qilganman. Va shunga qaramay ketyapsizmi? Bu adolatsizlik. Yo'q, qo'yib yubormayman. Men ayollar uchun moslashgan tizimman. Meni tizimim sen uchun moslashmagan. Sen ayol kishi bo'lishing aqlga sig'maydi. Qilmasak qanday bilamiz? Men endi bunga ahamiyat bermayman. Agar menga bugun yordam bermasangiz, ketishingizga ruxsat yo'q. Yaxshi, senga bir marta yordam beraman. Tizim skanерlanishi yakunlandi. Foizlar tizimi endi bog'langan. Foiz tizimi? Shu daqiqadan boshlab hisob tizimingiz to'ldirildi. Har soniya uchun 1 dollardan qancha ko'p sarflasangiz, shuncha foizlar oshib boradi. Agarda siz shunday desangiz, men bankdagi hisobimdan million dollar sarflayman va u million foizga oshadi. Va yana 10 million sarflasam, 10 million foiz, to'g'rimi? Ammo bu faqatgina 3 soat davom etadi. 3 soat ko'p emas, umuman. Qisqa vaqtda nima sotib olishim mumkin? Tushunarli? Navbatga turing, janob. Yo'q, ovqat olib ketgani kelmadim, choy ichmoqchiman. Faqat o'zingizgami? O'rta yoki katta? O'rta, katta, qaysi biri? Eng kattasini bering. 3 ta qizil loviya, 4 ta soya suti, 5 porsiya ujela, 6 porsiya mochi, 7 porsiya puding. Janob, ishonchingiz komilmi? Buyurtmangiz ko'payib ketdi. Yana 2 porsiya bobani qo'shing va 3 porsiya qora yelimli guruch.